Bog'chani, maktab. Qani, xudo xohlasa, bitta ko'raychi. Maktabingizga chaqirdingiz. 180 maktabda o'qiysizmi, xudo xohlasa? Qani, Qani, o'zini. Bog'cha deysanmi? Chaqa-chuqalari yo'q, ideal holatda. Короче, dokumentlari bor. 1200 deysiz. 40 marta зарядка qilingan. Marta ham. Ha, 40 marta. Ideal bo'lsa bo'ldi. Mana bu Siluri, xudo xohlasa. Aha, shunday. Xo'sh. Oh, Jahongir aka bilan tushganmiz, rasmi? Qaysi? Shuchu, Jahongir Ortiqxo'jayev, to'g'rimi? Mana. Qani? Jigarim. Adashtirib yuborma unaqa. Chiroyli gap bor. 180 maktabda emas, ana institut o'qirkanlar ular. Kim bo'ladilar? Ya'ni qayu korxonalarni ko'p joylarni ochganlar, oldin hokim bo'lganlar, zo'r hokim bo'lganlar. Ha. Taniysizmi? Kim bo'ladi? Toshkentdan Akam bo'ladilar. Toshkentdan hokimi bo'lganlar, to'g'rimi? Chiroyliroq muomala qilib, yana 100 dollar qo'shib bering. Kerak emas ekan. Bo'ldi, ushlab turing, xudo xohlasa. Qarang. Ne 17 pul olasiz, oling. 12, mana 1200, xudo xohlasa. Telefon bizaga o'tdi. Pul sizga o'tdi. Xudo xohlasa, 200 mingta bo'lishi bilan yo'lda uchratib qolsam, birinchi bo'lib sizni uchratib qolsam, 100 dollar beraman. Obunachilarimdan kimdir, misol uchun, 200 mingta bo'lishi bilan mana obuna bo'lib qo'yishgan bo'lsa, shunda 100 dollar подарка m bor. Obuna bo'lib qo'yishsin, to'g'rimi? Obuna bo'lib qo'yinglar degan. Obuna bo'lib qo'yinglar. Ha, obuna bo'lib qo'yishsin. Bo'ldi, gap yo'q.